Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida. Unda respublikada kuchli zilzilalar haqida erta ogohlantirish milliy tizimini bosqichma-bosqich ishga tushirish yuzasidan vazirlik seismoprognostik monitoring respublika markazi boshlig'i Qahramon Qo'chqorov bayonot beradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugün briefingde respublikamızda erta ogohlantirish tizimini ishga tushirish bo'yicha ma'lumot beramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 16 maydagi 158 son qarorining 1 bandida Favqulodda vaziyatlar vazirligiga 2023 yil 1 dekabrdan boshlab bosqichma-bosqich respublikada kuchli zilzilalar haqida erta ogohlantirish milliy tizimini ishga tushirilish vazifasi yuklatilgan. Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida 2023 yil 10 iyunda Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Fanlar akademiyasi va Raqamli texnologiyalar vazirligini malakali mutaxassislardan iborat idoralararo ishchi guruh shakllantirildi. Ishchi guruh tomonidan Yaponiya, Meksika, Amerika Qo'shma Shtatlari, Italiya, Kanada va Koreya Respublikasining tajribalari o'rganildi. O'rganish natijalariga ko'ra respublikamizda kuchli zilzilalar haqida erta ogohlantirish milliy tizimi 3 bosqichda amalga oshirilishi belgilandi. 1 bosqich 2023 yilda Fanlar akademiyasi seismologiya instituti tomonidan ishlab chiqilgan kuchli zilzilalar to'g'risida barvaqt xabardor qilish usuliyati asosida milliy tizimni test rejimida ishga tushirish. 2 bosqich 2024 yilda seismologiya inshootlarining seismik mustahkamligi va seismik xavfsizligini ta'minlash sohasini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan xarid qilinadigan 40 dona akselerometrlarni seismik faol zonalarga o'rnatish, seismik stansiyalar sonini 100 taga yetkazish hamda qo'shni respublikalar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston respublikalari bilan o'zaro anglashuv memorandumlari asosida stansiyalar ma'lumotini to'g'ridan-to'g'ri almashish hamda Markaziy Osiyoda kuchli zilzilalarni qayd etish tarmog'ini yaratish. 3 bosqich 2025 yilda jamg'arma mablag'lari hisobidan yangi akselerometrlar xarid qilish hamda seismik kuzatuvlar tarmog'idagi stansiyalar sonini 200 taga yetkazish. Shuningdek, kuchli zilzilalarni qayd etish tarmog'i xalqaro kuzatuvlar tarmog'iga integratsiyalash hamda Germaniyaning Seiscom dasturi ta'minot yordamida erta ogohlantirish tizimini to'liq ishga tushirish. Hozirgi kunda 1 bosqichi tugatilib, test rejimida ishga tushirildi. Ya'ni 1 bosqich doirasida Fanlar akademiyasi seismologiya instituti tomonidan ishlab chiqilgan uslubiyot asosida yaratilgan kuchli zilzilalarni qayd etuvchi akselerometrlar respublika bo'yicha Farg'ona, Namangan, Andijon, Jizzax, Samarqand, Boysun, Nurota, Gazli, Pachkamar stansiyalariga jami 9 ta akselerometrlar o'rnatildi. Hozirda qarorda belgilanganidek, seismik stansiyalarda akselerometrlar MSK 64 shkalasi bo'yicha 5 va undan yuqori balli zilzila kuchi qayd etilganda, seismik ma'lumotlar seismik stansiyalardagi maxsus dasturlar orqali avtomatik tarzda tahlil qilinadi hamda zilzilaning Toshkent shahriga yetib kelish vaqti maxsus xabar keladi. Ushbu tizim hozirda sinov tariqasida ko'rib chiqilmoqda. Shuningdek, ma'lumotlar aniqligi va xatoliklari tekshirilmoqda. Bundan tashqari, Shveysariyaning seismologik xizmati hamda Favqulodda vaziyatlar vazirligi seismoprognostik monitoring respublika markazi o'rtasida O'zbekistonda erta ogohlantirish tizimini ishga tushirish bo'yicha kelishuvga erishildi. Bundan tashqari, kuchli zilzilalardan ogohlantirish mobil ilovasi ishlab chiqilgan. Zilziladan erta ogohlantirish tizimi to'liq ishga tushirilib, ishlashi to'liq tekshirilgandan so'ng mobil ilova orqali aholiga qisqa soniyada respublikada aniqlangan hududlarda kuchli zilzilalar kuzatilish to'g'risida tezkor xabar yuborilishi yo'lga qo'yiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yetkazilgan ma'lumotlar uchun rahmat.